Assalomu alaykum va rahmatulloh va barakot. Xush kelibsiz Gulsara qizi maslahatlari kanaliga. Azizlarim, hammanglar yaxshi yuribsizlarmi? Sog'ligingizlar yaxshimi? 16 kilogram, mana mana shu tozalangani. Mana bu yerda 7 kilo, bu yerda 9 kilo, 16 kilogram pomidor. Pomidorchi, ro'zi pomidor, unaqa katta-katta, mana bunaqa mayda-mayda pomidor ekan. Uringan pomidor ekan. 2 armindan 1000 so'mdan olibdilar. Keyin mana mana bunaqa ja uringan, mana yana mana bor, buni tortmadim. Bu ham deb 2 kilo, 2,5 kilocha chiqadi. Buni adzenni qilmoqchiman, bilmay ko'ramiz hozir. Buni hozir endi nima qilamiz? Misorubkadan chiqazamiz buni mana. Hozir misorubkadan chiqazib olaman hammasini. Misorubkadan chiqazib olindi, mana tegidagi so'qi qoldi. Mana so'qi, bismillahirrohmanirrohim. Buni suzib olaman-da. Yog'ini nariqqa solaveraman mana bo'l. Suvni o'zim misorubkadan chiqazdim-da, sразу qozonga soldim, o'choqqa. Qancha chiqsa ham shuni doholasa anaqa qilib qo'ymoqchiman, suv qilgim keldi o'rtoqlar shuni. Toza tayyor suvdi. Buni qaranglar, hozir ko'rsataman. Ko'p emas, detacha bo'tdi. Chiqsa 1,5 litrmi chiqadi-da. Misorubkadan chiqazdim-da, shunga solib, yog' hech narsa solmadim, qayta-qayta so'ramanglar, yog' solinmagan. O'zi, hozir bunga olov yoqamiz-da, qaynatishni boshlaymiz. Mana azizlarim, olov yoqildi, juda baland olov mana, chunki tezroq qaynab chiqqani yaxshi-da, buni turgandan foyda. Tez-tez aralashtirib turamiz, tegiga cho'kmasligi uchun, kuymasligi uchun bo'ldi. Hozir qaynab chiqqandan keyin bir pas qaynay, bonkalarga solib, tuz solamiz, faqat bo'ldi. Azizlarim, mana qaranglar. Ash kuni nima olaman deb, petrushka olaman deb 5 va mana kashnich olganman-da. Hozir buni. Shu sovarmoqchiman, o'zi busiz tayyorlamoqchiman, lekin hozir o'ylab qoldim, nima qilaman, bu yomon bo'lib qolganidan ko'ra shuni sovara qolam. Ham joyini olib tashlaymiz mana, tozalab. Buni olib tashlaymiz. Maydalab to'g'rayman hozir. Bitta choy varamanda, ya'ni hozir yudim. Endi mana bunisini olib yana bitta ochib choy varaman. Sizlar suv ham qaynab chiqing, qaynab chiqing deyapti. Sal pasaytiraman degan. Sekin qaynagan yaxshi. Mazasi buzilmaydi. Hozir endi o'choqqa boramiz. O'choqdan xabar olamiz nima bo'yapti. Gazda, o'zimcha gazda qilmoqchiman. Keyin aytdim, voy bu gazda qachon qilib olaman dedim-da. O'choqqa soldim. Mana bismillah. Qaranglar, qaynab yotdi mana ko'pir. Kashni sovaram mana 5 ta katta bor, hammasini sovardim. Bismillahirrohmanirrohim. Nima bo'lsa yaxshilik inshaalloh. Hammasi yaxshilik bo'ladi. Endi tak, mungacha bir to'la tuz bilan shakarim sovaramiz hozir. Azizlar, qaranglar, boya sizlarga aytdim-a, 16 kilogram chiqdi deb tortganim. Undan 2 litr suviga ketdi. Hozir bu qaynaydi, suvi kamayadi. 16 litrga mana qaranglar, mana bunaqa, mana tuz. Bitta, 1 2 3 4 5 6 7. Hozircha 7 ta solim, hozir ko'ramiz. Azizlarim, shakar mana. Bismillahirrohmanirrohim. 1 2 3 4 5 ta qoshiq. Mana 6 ta, 7 ta. Tuzdan bir xil soldim. Endi buni aralashtiramiz azizlarim. Mana bismillah. Tegiga cho'kibdi, ehtiyot bo'lish kerak. Tegiga cho'kdimi bu? Tegi oladi-da. Hozir bir pas qaynatamiz, keyin yopib tashlaymiz. Hatto kechib buni ichiga bolgari ham sovarsa bo'ladi, achchiqamdorini butun-butun sovarsanglar bo'ladi. Xohlagan qilsanglar bo'ladi, hech narsa qilmaydi. Yo'q, bir ikkita sovaramiz. Bo'ladi, uni qilsa ham bo'ladi. Achchiq qilmay qo'yqanlik, dadasi achchiq o'zini tuzlaymiz. Bolla yedi nevara ana maşallah dedi çırak duruyordu. Yerge çok koy. Bana karayla kana kaçırıyordu. Cüde çırak. Yani ayıcı boya soğukuna soma geldim mi? Uruğların hepsini taşa vardım orta ola. Bana kana kaçırıyordu. Bana karayla. Rengini kurmasına.
Mana tashnicham ochadi de. Endi bungacha ochganda buni ovqatga ham so'ysanglar bo'ladi, yesanglar ham bo'ladi. Nima xohlasanglar, hamma. Men o'sha karnivirus bo'lgan yil tayyorlaganimda o'zini yopib tashaganman-da. Anaqa shakar bilan tuz solib. O'shanda hamchi anaqa rossa yeyishlar chiqqan. Bu chi rozovoy pomidor o'rtoqlar, rozovoy pomidor. Mana endi hozir men tuzini ko'raman. Azlarim shakari zo'r. Yana chi 2 qoshiq tuz solaman. Shunda 9 qoshiq tuz bo'la. Mana men bunaqa soldim. Endi o'zingizlar ko'rib solaverasizlar-da o'rtoqlar. Zo'r mazasi, urja mazasi zo'r o'rtoqlar. Juda ham zo'r. Hozir yana ozgina qaynasin, keyin uni qilamiz. Yo'q, tashlaymiz. Mazasi yo'q. Rossa mazali bo'ladi. Mana shu albatta tayyorlab ko'ringlar. O'zini tayyorlatib qaraylik, shakar solmasanglar ham bo'ladi, lekinchi shakar solsanglar yaxshi bo'ladi. Nega deganda pomidorchi nordon bo'ladi, pomidor. Shuning uchun pomidori nordonligi uchun ozgina shakar solvaringlar. Bir mana mana shunga hozir 7 qoshiq solgan bo'lsam, 7 qoshig'im bo'lsa bir bo'lsa 200 gram bo'lsa. Undan ham kam bo'lsa kerak. Bir qoshiq bitta piyola chiqsa kerak, katta piyola. Mana qaraylik. Anaqa chiroyli, rossa chiroyli chiqadi. Endi buningcha agar qizil pomidordan tayyorlayman desanglar, po'stloq qalin bor, uni qaynagan suv solib, po'stloqni archib, misrubkadan chiqsa, voy voy, unda mana bunaqa bo'ladi. Bunaqa like. Azizlarim, kanalimga obuna bo'lmaganlar, obuna bo'linglar, ko'rayotganlaringizda yoqsa like bosinglar, kommentariy yozinglar. Men hamma kommentariyni o'qiyman, lekin javob yozishga vaqtim bo'lmayapti. Keyin menga ko'plar aytibsizlar, Gulnor opa o'zingizni ko'rsating deyapsizlar. Endi azizlarim, bunaqa issiqda o'zi bo'lmaydi-da. Men sizlarni oldinglarga shunaqa issiqda qanaqa qilib chiqaman, hech ham iloji yo'q. Azizlarim, shuning uchun o'zimni ko'rsatib rolik qo'ymayman. Lekin mana gapirib rolik qo'yaman inshaalloh o'rtoqlar sog'-salomat bo'lsak bo'ldi. Bundan buyog'iga xudo xolasi zagatovkalar qilamiz mana shunaqa. Endi o'zimga tayyorlaganim sizlarga ko'rsataman. Lekin rossiya maza zo'r bo'la arzon. Mana oddiy pomidori bunichi 1000 so'mdan 2000 so'mdan olibdilar. Sal uringanlari borligi uchun hosilga yetim deb 25 kilomidi dadas. Qancha edi? Jami 20 mi dedi, jami boyaga olib kelganingiz bilanmi? Yo'q, yaxshi. Yo, boyagi bilan 25 kiloda, nega deding? Mamni jami tozalaganim 20 kilo chiqdi, bir 5 kilocha musor chiqdi-da, anu, uringani. Yaxshilarini to'g'ri bordi. Hammasini to'g'ri, hech narsa qolmadi, bir dona ham qoldirmadi. 3000 dona namoz mana qattiq-qattiqlarim. Hammasi sovarim dedi. Bitta da yana 5 kilo bo'lgan men qozonlim-lim bo'lar. Mayli, boriga shukr, alhamdulillah robbil alamin. O'rtoqlar mana qaraylik qanaqa chiroyli. Qaynayapti, yana mana chiroyli. Hozir yana bir pas qaraylik, boyrosi ko'piryapti, mana ko'pilar hammasi to'xtadi. Bu ko'pi to'xtadi degani bemalol zakrivat qilsang bo'ladi degan. Hozir endi bu yerga bonkalarni tayyorlayman. Zakrivat qilaveramiz bir chetdan, solib qaynatgan joyidan. Azizlar, mana qaraylar, sokim ham qaynabdi mana. Shuningcha tayyorlayam kel, bo'lmasamchi shuni ichib yorsak ham bo'lay. Mana mana shu ko'pigacha to'xtaydi hozir o'zi. Endi bungacha ozgina tuz solamiz o'rtoq. Xuddi shunaqa. Mana. Yana ozgina soling. Mayli. Sal sho'rting bo'laversin, hech narsa qilmaydi. Bu keyincha bitta katta qoshiqda shakar. Mazasi boshqacha bo'ladi, o'rtoqlar. Bo'lsa boshqacha bo'ladi, xudo xolis inshaalloh. Endi bungacha ozgina bu narsani ham solsa bo'ladi, men shoni qo'qolim. Mana bir pas qaynasin, buni ham chi yopib tashlaymiz, bo'ldi. Hozir buni ham tuzini ko'ring-chi qanaqa. Bo'ldi, ikkin tuzi. Bismillahirrohmanirrohim. Bismillah. Ozgina tuz solamiz. Juda tuz pastga o'xshayapti men. Endi yaxshi bo'ladi. Mana qaynaydi, ko'pigi tinadi. Shu bilan xudo xolasa
Buni ham bitta bonka solib yopib qo'yamiz. Qancha chiqsa ham. Azizlarim, mana endi baholasa yopamiz bonkalarni. Xo'sh. Yopib qo'yaylik. Yordan qo'yamiz, bu yerdan yopamiz. Voy, zakrivalkach. Bismillahirrahmanirrahim. Taxtaga qo'ya qolamizlar. Bismillah, mana nima qilamiz? Qo'yamiz. Bunda qaynab turursin bu dodasi o'chmasin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Suyuqligiga qaramanglar, rosa mazasi zo'r chiqadi. Uyda tabakkalab pishirib, o'zingizlar tabakkaga ham tayyor so'k bo'ladi. Oshlamni yeyishga ham rosa zo'r bo'ladi. Nima qilamiz? Tak. Buni sirozi boshqa bonkaga qo'yaman. Mana ko'ramiz, chetini. Qani, toza bo'lish kerak, top toza mana. Kirishkani qo'yamiz. Ko'rmadingmi qani? Ha, ko'rmadingmi? Yopamiz. Sekin, shoshmasdan. Qiz ko'ramiz. Shaqib, yopib, yopib ko'ramiz. Telarimni qo'zg'atib olamiz. Chunkichi nima deydi? A, quyuqlari ham chiqsin de. Bismillahirrohmanirrohim. Bonkalar sovib qolgan, ehtiyot bo'lib, ehtiyot bo'lib solib uramiz endi o'rtoqla. Mana. Bismillah. Sal yana qo'shib olishdi. Bismillah. Bu yer quyib qilib qo'yib, teyni qo'zg'atmanda tushirlar. Az hammasi mana shunaqa qilib quyib olaman o'rtoqlar. Keyin bittada zakrivat qilib, negaligini ham aytaman sizlarga unaqa, nega unaqa qotganim. Qaraylar, hozir burganda kirishkacha yopilish qiyin bo'ldi-da. A mana birpas tursa kirishka qiziydi, rezinkalari qiziydi-da, yaxshi bekiladi o'rtoqlar, shuning uchun. Sizlarga hamma sekretlarni aytib beraman. Bekitadigan hech narsa yo'q azizlar. Mana endi yana quyamiz. Bu dadan uchurib hammasini mana shunaqa sovalaman o'rtoqlar. Jamam kashislamdan chiroyli bo'ldi. Bismillahirrohmanirrohim. Mana azlam hal sovamman. Qarasam 10 litr 10 ta banka yetmaydi. 10 ta banka olib chiqdim. O'zi 13 ta banka sterilizatsiya qilganman. Hozir xudo xolisi. Niyat xolis bo'ladi inshaalloh. Ne deganda? 13 ta banka tayyori bor. 1 litrli. Yana bilmadim. Chiqadi mana shu inshaalloh. Bismillahirrohmanirrohim. Mana qaranglar, hech narsa o'chirdingiz. Hech narsadan bor qilsa bo'ladi o'rtoqlar. Mana mashinani tayyorlab ko'ringlar sizlar. Mangacha keyin qishdachi komment yozasizlar, xudo xolisi. Gulnorapa yana tayyorlayman shunaqa deysiz. Bunichi o'sha koronavirus bo'lgan yili yonimizda bo'ldi, hamma bozorlar hammada shunaqa bo'ldi menimcha. O'shanda mana shunaqa pomidorni rosa arzon sotdi-da, 1300 dan hatto esimda, bismillahirrohmanirrohim. O'shanda olib keldim-da, nima qildim? Shunaqa qilib qo'ydim-da. Keyin voy shunaqa zo'r chiqqan-da o'sha yil. Lekin-chi, tashnichi yo'q edi unda. Menimcha shakar bilan tuz o'zini solgandim-da. O'shanda juda ham zo'r bo'lgan. Keyingi yilda uni tayyorlay olmadim. Ana tayyorlayman, mana tayyorlayman dedim. Bilmayman, pomidorlar qimmat bo'ldi, nima bo'ldi, esla olmayman. Tayyorlay olmadim. Shu menga har doim shuni tayyorlagim kelyapti. Bugun dodajon sop qilib berdilar menga. Mana bittali. Bismillahirrohmanirrohim. Mayli uringanlari hamchi achimaganda, prosta yumshoq bo'ladi-yu, rozoy pomidor. Anaqa yumshoq bo'lgani uchun ezilib uringanda endi. O'shalarni ham xudo xolasi inshaalloh el ma'minati yo'q foramiz sirasi. Buraladigan. Bismillahirrohmanirrohim. Qaraylar, buraladigan qopqoq. O'rtoqlar banka sterilizatsiya qilganman parda. Qopqoqlarni qaynatganman. Bismillahirrohmanirrohim. Orqaga mana tushdi, endi yopamiz. Bo'ldi, mana yopildi o'rtoqlar.
Ana. Endi ana nimamizga lekin nimaga? Sukka 1 litrli bonka sterilizatsiya qilib yoraman u. Chetlar toza. Mana qaranglar, qo'ydinglar orqaga. Mana mana shuni ham mangacha kommentariyada o'rgatdim. Mana orqaga. Xo'p, to'xtaydim. Orqaga tushdi. Endi bitta yopamiz, xo'p. Shidgani ichkarida edim. Bo'ldi. Mana. Baholasi inshaalloh bo'ldi. Mana qaranglar nima qoldi? Mana bir piyola ham qolmadi. Niyat xolis, taqqa-taq bo'l. Mana bitta mana shu to'laroq cho'michda qoldi. Shu bo'ldi, boshqa qolmadi. Buni tuzini ko'rishga qoldi bizaga menimcha. Mana hozir mana oxirgisi mana lim-lim bo'ldi. Buni ham yopamiz. Bismillahirrohmanirrohim. Ana. Bo'ldi. Xudo xolasi. Qolganlar hozir burab chiqaman. Kirishkalar, mamlar yopib chiqaman hozir. Qozonni ham sraz yub qo'yamiz. Azlarim, ko'cha bari bir yaxshi. Oshxonada gazim ishlab turibdi. Mashta yopala qolaman. Oxiri 3ta qoldi, xosmi. Yopgandan keyin dar artuvamman, o'rtoqlar. Mana. O'zi toza bonka, lekin bari artuvamman. Mana bismillah. 3tasi qoldi. Albatta artib olinglar bonkalarni o'rtoqlar. Artmasanglar bo'lmaydi. Artib olsanglar yaxshi toza yaltirab turadi. Shunaqa. Endi ertaga balkim bolgar zakovat qilamizmi? Bonkalarni tayyorlab qo'ydim. 6-2 litrli yuvib, sterillab, krishkalarni sterillab qo'ydim. Balki ertaga bolgar yopam. Prosta aytchi, mana shu oq bolgarini yopdim, kelmayapti nimagadir. Anaqa. Butun butun qilib hayronman. Ani post qalini yaxshimi deb o'ylayman de. Nimagadir. Bilmadim. Yopib ko'ramiz. Ertaga ko'ramiz, balki sabzili qilarman, bilmadim. Ko'ramiz. Bismillah. Mana shaqib hammasini yopib olaman. Bu bitta qoldi, hozir mana mam qoldi. Mam bilan yopganman, mana 13ta bo'l, voy. Qizib yotibdi endi bular. Az 2 tane yapsam bu. Uçurayım da da. Yani bunları tonkaramız, üstünü yapamız. Kuralım bile. Hemeni kursattım kuşak bunu. Uşan aptıkı bir şey zor iş bulardı. Küçükken o hanede durdu. Kurakçı tükkanım. Uçurayım bu. Katı o suyu yapıp yürürken kriş kanı bana. Kup koyun ben değil mi? Rezin kasıyor o. Şimdi hazır almıştırmam hemen. Yenge ki. Hozirga mana yopamiz. Hozir yopamiz. Mana azizlarim, 13ta bonkani yopib bo'ldim. Mana qaranglar. 1 2 3 4 12 ta, mana 4 ta 3 tadan 12 ta, mana bitta 13 ta. Endi nima qilamiz? Endi buni ustini hozircha yopib turamiz-da. Hatto kecha shu ko'chada qoldirsak ham bo'ladi, o'rtoq. Bismillah. Mana tashab qo'yaman. Mana mashina o'zi yetadi. Kerak emas. Ko'p uraman, juda ham kun issiq, chunki juda ham kun issiq. Men boya sal shabada bor, hozir yana to'xta. Endi nima qilamiz, o'rtoqlar? Endi hozir biz yana bitta ish qilamiz. Azizlar, mana suvim ham tayyor bo'ldi. Oddiy pomidorning suvi. Bo'l, boshqa hech narsa emas. Mana tegini nima sovaramiz. Keyin buni qo'yamiz, ochamiz. Mana. Va buni qo'yamiz. Yani bir tuşidin. O anlattan bir an. Bismillahirrahmanirrahim. Sterilizatsiya qilgan bonkam tugadi deb men mamini qo'yardim. Bismillahirrahmanirrahim. Issiq bu. Suv ham issiq, bu ham issiq. Bismillahirrahmanirrahim. Shakar bilan tuz solib faqat o'rtola. Mana yana bitta chiqarmak ekan. 2 litrga hisob ko'ring. Chiqmaydi menimcha. Yo chiqarmak. Ya chiqmaydi. Mana qarang. Bu ham bitta anaqa bo'ldi. Bo'ldi, mana xullas kalam buni ham zakirvat qilamiz. Hozircha qo'yganim, hozir an 700 gram yopib, sterilizatsiya qilib uni ham yopib qo'yaman. Hadi, bor 700 gram. Bismillahirrohmanirrohim. Mana o'rtoqlar, buni ham yopamiz va o'rab qo'yamiz. Hech narsa bo'lmaydi. Uksus ne kerak emas. Chunki pomidorimiz o'zi uksus o'rtoqlar. Do xolasa yaxshi turadigan umiddaman.
Hatta ki kuchida qoldiramiz u. Hoz to'xtang. Bekitaman. Bekitamiz. O'rtoqlar, men oldingi yil havas olgan kirishkamchi rosa yoqdi-da menga. İçi oq, mamichi, yurma qaraylar qanaqa bo'ladi. Chutdi menga. Yo'q, men ko'rmasmi bu otgan? Endichi to'nkar qo'yamiz o'rtoqlar. Bismillahirrohmanirrohim. O'rtoqlarni oldiga qo'shib qo'yamiz va ustini yopib qo'yamiz bo'ldi. Jaqqaning kerak emas. Mashta yonlarini naqib qo'ysak bo'ldi. Hozir yana bitta banka sterilizatsiya qilaman 700 gramlik. Qolgan sokka ham yopib qo'yaman o'rtoqlar. Azizlar mana 700 gramlik banka topib chiqdim. Sterilizatsiya qildim. Bismillahirrohmanirrohim. Qolgan sokka qo'yamiz, ko'ramiz qancha bo'ladi. 1 litr chiqmaydi lekin. Maşallah, maşallah. Ay tövbe. Mana bu geldi. Fakat az gene mülmül bu madde fakat. Az kuramız. Şu tuğu dikeydi. Ortalık kurduyla. Fakat mülmül bu madde bu. Atak yakışı. Ağzı burada diye bana kırışkara sirillengen, bankala sirillengen ortalık bana kopyaları turuptu. Bismillah. Arkaya. Arkaya iyi aldık. Şu demek ya. Da ko'rilyapti. O'rtoqlar, ko'rdingizmi? Top-toza bonka. Endi buni ham o'rtoqlarning yoniga qo'shib qo'yamiz mana. Mana azizlarim, oddiy suv, hech narsa yo'q buning ichida. Lekin tuzimdan shakar soldim azizlarim. Tuzimdan shakar soldim. Oddiy suv. Ma'minsam shunaqa. Ma'minsam shunaqa. Bu ham suv. Oddiy suv. Xudo xolasa turadigan bittaman. Ko'rsataman. Nima bo'lganini ko'rsataman azizlarim. To'nkaramiz. O'rtadan yoniga qo'shamiz. Voy voy, issiq. Bunisini ham shunaqa qilamiz. Buni hozir ustini yopamiz. Bunichi nima? Chetdagi hozircha namlan to'nkaramiz hammasini azizlarim. Mana ikki qavat. Yelan to'g'rilaymiz. Endi mana bilan to'nkar chiqaman. Boy yopib turdim deb prosta mana. Bismillahirrohmanirrohim. Qancha qo'yib turing o'rtog'im. Biz bu yerda xabar oliki. Ehtiyot bo'lasiz. Issiq bankalarni ishlatgan ehtiyot bo'linglar. Sal taqillab ketsa ham dars ketishi mumkin. Ehtiyot bo'lib ishlaymiz. Mana hozir buni ustini yopaman. Taqillab yeman deyman, bar taqillab ketadi o'rtoqlar. Kecham bo'ldi, bugun kuni bo'yi tinganim yo'q. Oynalarni artdim, eshiklarni artdim. Mayli-da endi, jani. Burungidek qilolmasam ham, lekin mayli-da, chang-pangi ketadi-da. Baribir. Harakatda, barakatda o'rtoqlar. Mana azizlarim, menga yozayotgan chiroyli kommentlaringizga hammangizga minnatdorman. Mana bo'ldi. Xudo xolasa endi buni yopamiz, yaxshilab. Bu oshxonamiz stoli, yengilgina taxtali stol deb bu. Voy, beminnat xizmat qildi. O'zi ham bir 20 yil bo'ldi buni xizmatchi bu, xizmatchi stolim. Juda ham. Bo'ldi, endi joyiga olib kiramiz-da. Mana yaxshi, mana bunaqa joylar yaxshilab. Mana havo kirmaydigan qilib o'rab qo'yil bo'ldi. Balki ustiga yana bir ikkita narsa tashirma, ko'ramiz. Lekin bo'ladi shu. Juda kuni sug'urtalar kerak emas. Mana mana shu yetadi. Buni o'zi hozir 4 qavat. Mana shuni o'zi 4 qavat. Yonlarini mana yaxshilab yopasizlar yonlar. Havo kirmaydigan qilib yopib qo'yasizlar bu. Issiqini. Qozonlarni yuvib tozalab qo'ydim mana. Mana. O'choqlarni ichini tozalab, nimaga tozalab qo'ydim? Kullarni olaman. Qozonni yuvib qo'ydim. Kulni olib, mana mana bu yerga xos ko'rsin. Mana mana bu to'kdi. Hamki to'kib qo'ydik kulni. Hozir kechqurunga buni o'chiramiz, lekin yotamiz dam olgan. Chunki kul ehtiyot bo'lish kerak. Kulni mana shunday qoldirish kerak. Nega? Aytam, qattiq shamol bo'lsa, uchsa, o'tinlarga, somonlarga tushadi. Shuning uchun buni o'chirib qo'yamiz. Keyin
Mana mana qoqqi. Mana ko'rdinglar? Unaqa nima yopib qo'yganman? Mana toki. Ertalab yana bir ko'rsatarman inshaalloh. Mana quyoshli joyga qo'yib qo'yganmiz. Bo'lgan dam olamiz. Assalomu alaykum yana bir marta. Mana hozir ertalab 10:30 bo'ldi. Endi ochsak ham bo'ladi. Bismillahirrohmanirrohim. Mana kecha zakrovati qilganim. Suv bilan oddiy ovqatlarga ishlatadigan yoki shunday yeydigan chirizmi sarobku. Bismillahirrohmanirrohim. Hali issiq. Buni nima qilsa bo'ladi? Endi menga rosa savol berbastadi. O'sha kuni ham bunlar bu qoqini nima qiladi? Qoqini nima qiladi? Qoqini salat qilasizlar, ovqatga solasizlar. Pomidori bo'lgandan keyin o'sha bilib-bilib o'zingizlar nima deydi? Hamma narsadan odam o'zi ham bir o'ylab topish kerakda bir narsalar. Mana mamini ham o'zim shunday o'tkizganman. Bunga endi hozir qaranglar, kashnichi tayyor. Rozvi pomidor o'rtoqlar, rozvi pomidor olib keldilar dodasi. Rozvi pomidori hammasini tozalab oldim-da chiroyli qilib. To'g'rab oldim katta-katta qilib. Keyin uni misarubkadan chiqazdim. Misarubkadan chiqazdim. Mana sizlarga bonus. Oxirgi shoftalim. Misarubkadan chiqazgandan keyin buni o'rtoqlar nima qildim? Pomidorlarini hammasi misarubkadan chiqazgandan keyin to'g'randi edi. O'sha to'g'raganidan suv qoldi, to'g'rimi? O'sha suv qolganidan keyin u suvi alohida mana alohida suv tayyorlab bonkalar issiq hali mana issiq agar bir pas ushlasangiz qo'lingizga qattiq issiq o'tadi bu mana suv mana ikkala suv qo'yamiz mana ketmaslik uchun keyin nima qildim suvni olib qoldimda qolgan mana misirpkadan chiqqanini quruq qozonga soldim. Hech narsa teyim olov yoqilmagan, yog' ham solinmagan, hech narsa solmagan qozonga soldim. Keyin qozonga solib qaynatdik uni yaxshilab. Dodasi yordamlashdi. Qaynagandan keyin u birpasdan keyin uyimda kashnich borligi uchun, yashil kashnich borligi uchun sovardim. Yomon bo'lib qolmasligi uchun o'z somasingiz ham bo'ladi. Shakar bilan tuz soldim. Zo'r mazasi kechqurun ozgina qolganini ko'rsatdim uni yeb ko'rdi juda ham mazasi zo'r gap yo'q endi bo'ladi o'rtoqlar yo'q emas bordi xudoga shukr ma'minisi so'k so'kiga hech narsa solmadim shunday ichamiz xudo xolisa inshaalloh buni bir bo'ladi shunaqa endi tayyorlab qo'ysanglar buni juda foydali narsa bu oddiy suvi pomidorni suvi oddiy ichiga ozgina shakarimni ozgina tuz soldim maza bo'lishi uchun endi buni nima qilsa bo'ladi mana ma'mini nima qilsa bo'ladi buni mana qaranglar tabakka olasizlar kichkina bir baklashkada munchaginasini 7000 hozir so'kki uni ichi to'la ani qipiq ranglardan iborat ani achchiq deb solishadi qizil o'shalardan tayyorlashadi bu tayyor o'shanaqa so'k bunga ochganingizdan keyin maydalangan kashnich urug'ini solasizlar chesnok to'g'rab yuborasizlar xohlasangiz yana ukrop to'g'rab yuborsangiz shunaqa narsa bo'ladi shunaqa gulnorga rahmat deysizlar xudo xohlasa inshaalloh chunki men oddiyga ham tayyorlaymiz o'zimiz xuddi shunaqa tayyorlaymizda mana shunaqa mazasi yaxshi o'rtoqlar ko'z tegmasin mashalloh mana xudo xohlasa turadigan umiddaman to'rtta mana bunaqa buraladigan qopqoqli yopdim to'rtta buraladigan qopqoqli bu issiqda hali и to'rtta buraladigan keyin sakkizta to'qqizta mana bunaqa zakri mashinkada zakri mana bu qopqoq cho'ti manga uncha cho'ti lekin mana yaxshi turibdi zo'r mayli bo'ladi yo'q emas u bor ikkita so'k yopdim bittasi burama qopqoq mana sizlarga xudo xohlasa ko'rsataman bularni inshaalloh ko'rsataman dey bo'lmasam oldin safar ham shoptonini ko'rsataman ko'rsatolmayman qarang qanaqa so'k bo'lgan toza pomidorni suvi boshqa shunda hatto kecha bucha misarubkadan chiqib siqib olmaganmanda oddiy pomidorni suvi bo'ldi mana jami kecha jami hozir aytaman mana 1, 2, 3, 4, 5, 6, 12, 14, 15 banka yopdim bittasi mana bunaqa 700 grammli qolgani 1 litrli 15 banka bo'lgan bo'lsa azizlarim mana xudoga shukur alhamdulillah yo'q narsadan bordi bu
25 kilocha pomidor olib kelganlar, bir 5 kilosi juda uringan edi. Jami bir 5 kilo, 4 kilo atrofida po'choqqa chiqib ketdi. Chunki bilasizlar, naqa hozir pomidorlarni ana ichi oqlari ham bor-ku, ichimda ochsanglar, ichidagi faqat don joyi yaxshi, buyoqlari oq bo'lib turar. O'shlar hammasi olib tashladim, o'rtoqlik qo'shmadim. Qo'shkim kelmadi ularni. Shuning uchun sal po'choq ko'proq bo'lmaydi, bari mana 20 kilo edi-da bu tovaridagi ikkita tovaridagi 16 kilo bo'ldi. Ya'ni bitta oq tovoqqa alohida qiluvdim-da, ya'ni ja uringanini, naboda xidi bo'lsa qo'shmayman-da. Qarasam xidi yo'q, toza yaxshi qo'shvordim uni ham. Shuning uchun shunaqa chiqdi. 15 banka chiqdi o'rtoq. Mana suvi ham shu pomidorni suvi. Shuning uchun 15 banka chiqdi. O'ylamanglar, Gulnora ham 16 kilo o'zi solgan bo'lsalar, qanaqa bo'ladi 15 kilo. Ertaga menga ham shunaqa chiqishi. Men mana hisobim toza anu po'choqlardan ajratilgan, uringanlar hammasi olib tashlangandan keyingi 16 kilogram edi. Undan tashqari yana 2 kilochami, 3 kilocha oq tovoqdagini ham sovardim-da. Shuning uchun mana 15 banka chiqdi. Bo'lmasa buncha chiqmas edi. Tushundinglar nimaga ishlatish? Ertaga so'ravermanglar-da. Ha, deb yaxshilab eshitib olinglar rolikka. Hamma narsa ishlatsanglar bo'ladi. Oddiy o'zini ham yesanglar bo'ladi. Ichvasanglar ham bo'ladi. Piyozlar solib, to'g'rab, salat qilib, oshlar bilan, quyuq ovqatlar bilan hammasi bilan yesanglar, piyozsiz ham yesanglar bo'ladi. Chesnoklar ham solmasdan yesanglar bo'ladi. Chunki kecha biz yedik, grechka tayyorlaganida qizim grechka bilan yedik mana bunaqa. Zo'r, o'sha azgina bitta piyoladagini yedik. Mana mana shunaqaman, banka yopayotganimda, bankam to'ladigan bo'lsa qoldirmayman men, o'rtoqlar, shunaqa odatim bor, aytib qo'yaman, tan olaman. Hammasini bankaga solaman. Mana men so'kkan, masalan, qoldirsam ichvarsa bo'lardi, lekin buni ham qoldirgim kelmadi. Dodasi ikkalamiz ichkimiz kelmadi. O'g'lim bir yoqqa chiqib ketgandi, qop tashib qoldim. Atak buni qoldirsanglar qolmaydi, bu ichvarsa ham bo'ladi. Hozircha buni nimaga bunaqa qilganimni ham aytaman. Har kuni pomidor yeyapmiz-da, hozir tomat ishlatmayman yozda, alhamdulillah robbil alamin. Tomat ishlatmayman, faqat pomidori, bemalol pomidorini bemalol to'g'rab yeymiz. Chunki men bodring pomidor turadi, boshqa narsa turmasa ham xolodilnikda o'rtoqlar, chunki yozda narsasi yeb olish kerak. Yozda pishgan narsa boshqacha bo'ladi. Shuning uchun shunaqa gaplar. Tushundinglar, buni hamma narsa ishlatsanglar bo'ladi. Endi hosilni qoqini ham boshqa iloji yo'q, ko'rsataman. Boshqa iloji yo'q. Endi ko'rgisi kelmaganlar ko'ringizlar o'rtoqlar, qo'yinmi? Ko'rgilar kelganlar ko'rasizlar mana. Ko'plar so'rayapti-da, Gulnora opa deb. Mana qaranglar, mana shu yerda turibdi. Quyosh kecha oldim, o'zi aynakda turuvdi. Mana quyosh umuman olishim, men ko'rayotganman mana nima bo'yapti. Ko'plar so'rayapti mendan qanchada tayyor bo'ladi. Menimcha 2 haftada tappa tayyor bo'lsa kerak. Ustini dokamni yopib qo'yganman, ko'rasizlar mana. Chunki dok yopmasanglar ham chang qo'nadi, ham pashcha qo'nadi. Mana xo'rozlarim, tovuqlarim ham chiqib ketaman. Hali qotmagan, hali xo'l o'rtoqli. Hali bor. Mana mamlari yetilib yetilib turibdi, lekin baribir bor hali mana. Hali bor. Xudo xolasa bo'lganini ko'rsatdim. Mana marlarni men fanyer buyog'iga qilib qo'yganman, shabadada ham uchib ketmaydi. Mana oralari ochilib qolgan, ko'rasizlar qanaqa ochilib qo'yaman mana. Shunaqa. Bunda hech narsa ham chiqmaydi. Yana xudo xolasa o'zi agar iloji bo'lsa, yana shunaqadan 4 ta tayyorlab qo'ysanglar bormi? Voy mazza qilasizlar, qishi bilan bahorga ham yetadi. Men bu kam, bu hech narsa bo'lmaydi, ko'rsataman sizlarga buni. Endi ilojini topsam, agar xudo xolasa yana mana shu chillani ichida qilish kerak-da buni. Mana chillada qilish kerak, zo'r bo'ladi. Shunaqa bo'ldi, rosa ham isib ketdi, kirdim uyga. Azizlar, mana qoqini nima qilamiz deb so'rayapsizlar. Qoqi ham xuddi shunaqa. Qoqi ham xuddi shuni o'zi, faqat u qoqi bo'ldi. Xuddi shu narsani o'zi. Uni qaynagan suv bilan bitta choy varasizlar-da, qoqini qishda qaynoq suv quyasizlar, azgina bir 2-3 minutmi, 5 minut turar yoki choy varasizlar-da, to'g'rab-to'g'rab hamma narsa ishlatsanglar bo'ladi. Suyuq ovqat ham, quyuq ovqat ham, salatlar qilib yesanglar bo'ladi. Ichiga piyozlar solinglar, chesnoklar solinglar, tuzlangan pomidor, bodringlar solib tayyorlasanglar bo'ladi. Mana bunaqa narsa chiqadi. Pomidori ko'plar, mana bunaqa narsa bo'ladi. Likely narsa bo'ladi o'rtoqlar u. Albatta uni agar iloji bo'lsa qoqib tayyorlanglar. Keyin menga qishda aytasizlar, Gulnora opa menga yoqmadi yoki menga yoqdi deb. Keyin mana mana shoptonni sizlarga rosa ko'rsatgim keluvdi, iloji bo'lmadi-da, yeb qo'ydi-da, ko'rsatolmayman. Mana mana bittagina qo'y, mana shunaqa zarg'aldoq shoptol bu. Hozir mana buni bo'lib olay. Qaranglar qanaqa chiroyli mana hovlimda, alhamdulillah robbil alamin. Mana qaranglar
Şunaqa zordu. Danelerde, ancelelerde. Endi xudo xolasa, agar keyingi yil ko'proq sasa bundancha shoptolini sukida tayyorlaymiz. O'zini sukida. Keyin bunichi varinyasi ham shunaqa zo'r bo'ladi. Ana o'zini hidi bo'ladi. Shoptolini o'shunaqa bo'ladi. Keyin yana bundan kompot tayyorlasanglar ham rosa zo'r chiqadi. Men tayyorlaganman bularni. Endi hozir tayyorlamayapman-da. Atak rosa tayyorlayman. Qarang, qanaqa zarg'aldoq shopton. Bilmayman, buni hamma har xil desa, lekin bu zarg'aldoq shopton. Zo'r o'rtalar. Keyin yana nima ko'rsataman? Ana ikkinchi akam ko'p kelaylar deyman, xabar olib ketadilar ko'pincha. Anunda keluvdilar, keyin aytdilarki, Gulnora dedilar, uyda dedilar, yopishqoqroq yong'oq bor dedilar. Bu yil уже yangi yong'oq keladi dedilar. Adamni bog'laridan de bu. Adam bog'larini 3ta akamga bo'lib berib ketganlar. Hammasida yong'oqlar, olxo'rilar, bilmayman nimalar bor, to'g'risini aytsam bormaganimga bir 15 yil bo'lgandir, kamida agar 20 yil bo'lmasa. Men bormayman o'tga, chiqmayman ham, ko'rmayman ham, vaqtim ham yo'q, bog'larga borgim keladi, lekin shu bir borishim kerak. Akam, kichkina akam aytdilar, Gulnora, o'sha yong'oqdan olib kelib bersam, olasam, voy, nima olmayman, nima olib kelib bering, nima tayyor yong'oq bu, o'rtoqlar. Bir çelik, katta çelikni olib kelib berdilar. Uni dodasi chaqib beribdi, men mashq qoldi hozir. Uni dodasi ikkalamiz ertalab choylamini ham yeymiz. Sariyog'lar bilan, shirin choylar bilan yeymiz-da. Hozir uyda tozalab o'tiraman. Bir tog'a chaqib berdilar, o'shani tozalayapman. Pochoqdan tozalab qo'yaman-da, donini o'zini yeymiz. Mana bu yil umuman yong'oq sotmadi. Kimlar berdi? Hozir esimda yo'q. O'ylanglarda ko'rsatganman. Mana bu akam ham berdilar. Menimcha pullar kuzda ham beruvdilar, adashmasam. Mana shunaqa akalarim narsalar olib kelib berishadi. Kichkina akam ham juda ham mehribonlar. Akam ishlaydilar, endi u akam taksi haydaydilar-da. Kam boramiz уже. Ota-onadan keyin o'zi hamma biladi uni. Unaqa ko'p bormaymiz. Faqat shu yig'inlarda boramiz-da. Bo'ldi azlari mana. Endi tugataman roligimni. Rosa uzun bo'lib ketdi roligim. Amallab buni qo'yib olishim kerak. Hammanglar sog'-salomat bo'linglar. Vatanimiz tinch bo'lsin, osmonimiz musaffo bo'lsin. Allohim o'zi hammamizni qo'llab-quvvatlasin. Farzandlarimiz hammasi baxtli, saodatli, iymonli, e'tiqodli, taqvoli, solih, soliha farzandlar bo'lsin. Navaralarimiz ko'p bo'lsin. Allohim bizga navaralarni, evaralarni, chevaralarni, beginalarni ham ko'rish nasib qilsin. Ko'rmasak ham ular bor bo'lsin. Hammalaringiz sog'-salomat bo'lsin. Hammanglar Alloh uchun yaxshi ko'raman. Hammanglar sog'-salomat bo'linglar. Robbana atina fid dunya hasanata va fil oxirati hasanata va qina azabannar. Bi rahmatki yorhamar rohimin.